Atrof muhit musaffoligi, ekologik vaziyat, inson salomatligi farovon hayotiga bevosita bog'liq. Prezidentimiz tashabbusi bilan bugun ommaviy harakatga aylangan yashil makon umummilliy loyihasi doirasida amalga oshirilayotgan ishlar aynan shu maqsadga qaratilgan. Viloyatdagi maydonlarga bahor mavsumida jami 8 million 816 ming dona ko'chat ekish rejalashtirilgan. Hozirga qadar 1 million 457 ming dona nihol qadalib, ma'lumotlar elektron platformaga kiritildi. Ko'chatlarni xarid qilish uchun 48,5 milliard so'm mablag' yo'naltirish belgilangan. Nihollarni parvarishlash, zararkunanda va kasalliklarga qarshi kurashishga esa mahalliy byudjetdan 858 million so'm yo'naltiriladi. Birgina viloyat markazida ekologik muhit musaffoligini ta'minlash maqsadida 330 ming dona daraxt ekilishi ko'zda tutilgan. Navoiy shahar obodonlashtirish boshqarmasi tomonidan loyiha doirasida tashkil etilgan aksiyaga 400 nafarga yaqin xodimlar, 10 dan ortiq maxsus texnikalar jalb etildi. Ekilgan ko'cha turlari esa hududning iqlim sharoitiga mos bo'lib, Fanlar akademiyasining tavsiyasi asosida suvsiz va kasalliklarga chidamlidir. Ushbu xayrli tashabbusda yoshi, mehnat faoliyati, egallab turgan lavozimidan qat'iy nazar, hudud aholisi faol ishtirok etmoqda. Hozirgi kunga qadar viloyatimizda 9 milliondan ziyod ko'cha zaxiralari yaratilib, yaroqliligi, ya'ni daraxtni bo'yi, tomiri agronomlar tomonidan o'rganib chiqilib, ekish tavsiyasi berilmoqda. Viloyat tabiat resurslari xodimlari tomonidan to'liq joyiga chiqqan holda o'sha ekilgan daraxtni turi, lokatsiyasi, qaysi tashkilot tomonidan ekilgani va ushbu daraxtga kim javobgarligi belgilanib, mas'ul tashkilotga biriktirib, platformaga kiritib ketilmoqda. Qiziltepa tumanida 2022 yilning kuzi va joriy yilgi bahor mavsumida 2 millionga yaqin daraxt ko'chatlari o'tkazildi. 90 gektardan ortiq maydon bog'larga aylantirildi. Loyiha doirasidagi tadbir davomida 3 ming dona pavloniya, 7 mingta aylan va katalpa nixollari qadaldi. Hududning Malikobod mahallasidagi 50 gektar yer maydonida esa 3 avlod bog'i tashkil etilib, 70 mingdan ortiq ko'chatlar parvarishlanmoqda. Malikcho'l qishlog'ida tashkil etilgan 10 gektarli hokimlik bog'ida 50 mingdan ortiq 10 xil turdagi daraxtlar mavjud. Bu yerda tomchilatib sug'orish texnologiyasidan samarali foydalanib, ko'chatlar orasida polis ekinlari yetishtirilmoqda. Oziq-ovqat xavfsizligini hisobga olib, piyoz ekilyapti. Muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan tashkil qilingan yashil makon umumiy loyihasi doirasida respublikamiz bo'yicha 1.5 million ko'chat va butar ekish belgilangan. Qiziltepa tumanida 1 million 740 ming ekish kerak. 11 gektarda tomchilatib sug'orish tizimi tashkil qilingan. Mana membrana bilan juda ham yaxshi ish tashkil qilingan. Soyasiga o'tirasiz, dam olasiz. Mevasidan yeysiz. Qarigandan keyin o'rniga qurasiz, yoqib isinasiz. Havoni tozalaydi, sog'liqqa ham foydasi bor. Bu hammasini negizida nima yotadi? Mehnat. Shoir Habiba aytgan ekan, qo'lga kelgay dildagi har muddao mehnat bilan. Qayda bo'lsa bo'lg'ay ishlar jobajo mehnat bilan. Demak, mehnat odamni ulug'laydi. Mehnat bilan bo'lsa, bu ko'kalamiz zo'r, daraxt zo'r, mevalar hammasi bo'lar ekan. Yashil makonlarni ko'paytirishda mehnatkashlarga ko'mak berish uchun 35 nafar tajribali agronom mutaxassislar biriktirilgan. Ular fuqarolarga daraxtlarni ekish, sug'orish, parvarishlashga oid maslahat va tavsiyalarni berishmoqda. Ko'chat ekib bog' yaratish ishlarida karmanaliklar ham faollik ko'rsatishyapti. Joriy yil bahor mavsumida hududdagi maydonlar 872 ming dona mevali va manzarali daraxtlar bilan boyidi. Tumanning Sardoba mahallasida istiqomat qiluvchi fuqarolar ham ushbu xayrli tashabbusga hissa qo'shdi. Ushbu manzildagi 5 gektarli maydon endi likda ko'rgan bog'ga aylanadigan bo'ldi. Fuqarolarimiz bilan, fermerlarimiz bilan, jamoatchilik bilan birgalikda hozirgi kunda 100 mingdan ortiq manzarali mevali, tut, tok va boshqa ko'chatlar ekilishi ta'minlandi. Ikkinchi sektordagi Shubzon mahalla fuqarolar yig'ini hududida jami 1 gektar yer maydoniga olma, nok, shu kabi mevali, bundan tashqari manzarali daraxt ko'chatlari o'rnatilmoqda. Shuningdek, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash maqsadida kartoshka mahsulotlari ham ekish bizga reja qilib belgilangan. Ya'ni jami Karmana tumaniga hozirgi kunda 376 gektar kartoshka mahsulotlari, poliz mahsulotlari ekish belgilangan bo'lib, hozirgi kunda 31 gektardan ziyod kartoshka mahsulotlari ekildi. Qadirchilik dehqonlar esa loyiha doirasidagi tadbirlarda faol ishtirok etish barobarida hududda uzumzorlarni tashkil etishga kirishgan. 2023 yil yakuniga qadar tumandagi 200 gektar yer maydonida kooperatsiya usulida uzumchilik plantatsiyalari tashkil etiladi. Sug'orish tizimini yaxshilash, yuqori hosildorlikka erishish uchun tik quduqlar qazilib, tejamkor texnologiyalarni joriy etishga qaratilgan ishlar boshlab yuborildi. Shuningdek, yerdan unumli foydalanish maqsadida qator oralariga sabzavot ekish rejalashtirilgan.
obodonlashtirish va yashil makon loyihalariga o'z hissamizni qo'shish uchun manzarali daraxtlar, mevali daraxtlar ekib, o'z hissamizni qo'shmoqdamiz. Oltinsoy hududini yanada go'zallashishiga, kelajagimiz bo'lgan yosh avlodni sog'lom bo'lib yetishishi uchun mana shu daraxtlarimiz juda ham kerak deb o'ylayman va mana shu yashil makon loyihasini tumanimizda boshqa hududlarda ham amalga oshirishga harakat qilamiz. Bizning Oltinsoyimiz juda ko'rkam, juda chiroyli joy. Sanatoriyalar bor. Respublikamizda hamma viloyatlardan kelib dam olib ketadi bu yerda. Qariyalar keladi, yoshlar keladi. Bizlarni yurtimizni ko'rib, bahar dili ochilib, yaxshigina dam olib ketadi. Yurtboshimizga asosan katta rahmat, mana shuni tashkillashtirib bergani uchun. Loyiha doirasida ekologik muhitni yaxshilash, yashil makonlarni ko'paytirish maqsadida viloyatda faoliyat yuritayotgan yirik sanoat korxonalari atrofidagi 30 gektar yer maydoniga 45 ming dona ko'chat ekish orqali yashil qalqonlar tashkil etilyapti. Mavsum davomida ushbu xayrli ishga viloyat bo'yicha 250 ming nafar fuqaro jalb etiladi. Hozirga qadar viloyatdagi ko'chat maydonlari uchun 193 kilometr masofada yangi ariqlar, 11 dona suv chiqarish quduqlari qazildi. 15 kilometrli sug'orish tizimlari tashkil etilmoqda. Ekotizim barqarorligini ta'minlashga munosib hissa qo'shish qaysi hududda istiqomat qilishidan qat'iy nazar barcha navoiyliklar uchun mushtarak maqsadga aylandi.